Esselamun aleyküm. Men obunachilarim. 2026 yıl 5 avgust. Bag'atdamanman obunachilar. Men sizlarga оптом joyidan yem xashaklarning narxlarini ko'rsatib o'taman. Alaman deganlaringga telefon nomerlari bilan qo'yaman, telefonlashib, gelishib olaverasizlar. Доставка xizmati bor obunachilar, ko'proq qilsangizlar. Shurot necha so'm bu? Şurot 6000. 6000 so'm obunachilar. Kunjaranchi so'm? Bu 6800 Kunjara bertibmiz. qarasangiz Ko'proq bo'lsa 6800 deydi. 6,5 6,5 beraman dedi. Kunjarani ko'rdingizmi? Isini qarang buni. Dahshat yog'li. Tonna bo'lsa доставка etib beraman shuni. Eshitdingizmi? Tonnaga доставка bu obunachilar. Bu kunjarani necha berib tursan nafisi? Nafis 7200 beraman bu. 7200 dedi. Gördünüz nefisten kem emas. Bu nefis. Bu karakalpak. Neri ki bu karakalpak? Chimboymi shu? Chimboyga kelgan obunachilar. Bu kunjarani masalan bu tavsiya etchagim sababi buni qo'yam ketadi bu. Индюк bor bu Bik 6 bronza 708 shunga besangizlar ham ketadi. Necha so'm bu? Buni 6,5 dan beraman. 6,5 ming so'm. Bularda obunachilar VIP. Kepaklarni chik. Rossiyskiy kepak bor dedilar sizlarda. Rossiyskiy kepak ham bor. Necha so'm berib turibdilar? 95 ming so'm. 3 kepak rossiyskiy obunachilar yana. Kilosi 25 kilo. 25 kilo deydi, 95 ming so'm. Оптом gelishtirib beriladi bormi? Оптом bo'lsa ko'proq bo'lsa kelishtiraman. Gelishtirib beraman dedi. O'zimiz местный kepak necha so'm bo'ldi? O'zimiznikini 85 etib beraman. 85 etib beraman deydi. Obunachilar, bundan makka yarma deysizlarmi, raps shurot deysizlarmi, bug'doy kepak, hamma chikindan bor. Yo'q yemi o'zi yo'q. Alaman desangizda makka necha beramiz? Makka 4800. 4800. Uni 5200. 5200. Bug'doy necha bo'ldi? Bug'doy 3700. 3700. Arpani necha etib beramiz? Qozog'iston arpasi degan bu obunachilar. Arpa 4400. 4400. Bu necha so'm? 5800. 5800 raps shurot bu obunachilar. Tovuq yemining ham hamma turidan bor. Tonnaga alsangizlar aytganim shu. Hammasidan qor bosasizlar ham tonnada o'z sapar beriladi axir. Beriladi havoda. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashib, gelishib o'zingiz oldi berdi aytaverasizlar. Shu rossiyskiy kepak degani ishinglar, ko'rdingizmi? Ulli kepak. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashaverasizlar. Aytinglar nomeri. 91lik 91lik 572 572 70 10. 70 10. Zo'ridan zo'ri masalani nimkalash tavsiyatimman. Ya bu kip somona qarasangizlar, bu qirg'iz press o'xshaydi bu, eng katta press. Sholi somon obunachilar, necha so'm? 15. 15 ming so'm. Sepma somon obunachilar, yana ko'rib turganlaringiz. Ko'rdingizmi? Iri emas. Alaman desangizda доставка xizmati bor. 20 kip yanına bor axir. 20 press yanına доставка xizmati bor. Nomerlarini qo'yaman. 20 press ham. 20 press ham olib borib beraman dedilar eshitdingizda. Alaman desangizda nomerlarini qo'yaman, telefonlashib, gelishib olaverasizlar. Ichida cho'rigi yo'q. Bir kara yo'q. Bir qara yo'q. Alaman deganingiz zo'r ver. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashaverasizlar. Ayting nomeri. 97'lik. 97lik 792 792 35 70 35 71. 71. Bug'doy somon ham sizniki. Bug'doy somon. Bug'doy somonni necha etib beramiz? Bug'doy somon zo'r ekan. 12 ming so'm deydilar. Доставка xizmati Xorazm bo'ylab bor axir. Yo'q, hey, Xorazm bo'ylab emas. Bag'at ama Bag'at. Bag'at Hanka. Bag'at Hanka Xazarız. Alaman desangizda telefon nomerlarini qo'ydim. Telefonlashib gelishib olaverasizlar. Sap sari tilladim bug'doy somon dahshatlaysiz. Bir kara. Ko'rdingizmi? Bir qara cho'rik yo'q ichida. Alaman degan telefon uraversan, zo'ridan zo'ri. Necha keraksizlar ey? Bedafres, bedafres deysiz. Bunga bedafres deydilar, ko'rdingizmi? Obunachilar. Bedapresi zo'ri kelibdi. Bag'ata. Nechalim desangizlar доставка si bilan olib borib Mirg'a alaman desangiz deb pullarni so'rayman. Gelishtirib bo'ladi bo'lsa aldab aytaman menga. Lekin veji sifatli, churiki yo'q ichida. Ko'rinib turibdi. Necha so'm buni puli? Pul 38 so'm. 38 ming so'm. Доставка etib berasan ha. Доставка bu yerga boraveradi. 20 press yanına доставка bor. Ama 20 press yanında доставка bor, cheklanmagan miqdorda. 20 da yanında dedi. 20 ga bor. Olib borib beradi. Alaman deganingga zo'rimdan zo'ri. Meda press ko'rib turganlaringiz guli bilan turibdi. Alaman desangizda nomerlarini qo'yib o'taman, telefonlashib, gelishib olaverasizlar. Gelishtirib beradi. Zo'rinajaqmisizlar? Nomerini qo'yaman, telefonlashaverasizlar. Ayt. Yetkazib beramiz. Ayt nomeringni. Xorazm viloyati bo'yicha. Nomer 99 99 966 966 15. 76 15 abi. Ha, 76. Savdonga bas uka. Yo'rincha press zo'rinajaq mo'moyga qarasanglar, dahshat ekan. Ko'rdingizmi? Dahshat ekan. Direktor necha so'm bu? 35. 35 ming so'mdan. Доставка xizmati bor obunachilar. 20 pressni oryanna 10 press, 5 press katta deb telefon urib olib borasanmi? Olib boradi ekan. Доставка xizmati nedan neradon? Xorazm bo'ylab. Xorazm bo'ylab obunachilar. Nechaldi kerak sizlarga? VIP joyida yana ko'rdingizmi? Go'mgo'k. Zo'ri kerakmi? Yana zo'ri. Qo'y boqadiganlar sizlar uchun dim zo'r bu. Alaman desangizlar nomerini qo'yaman. Telefonlashib, gelishib o'zingiz olaverasizlar. Ayt nomeringizni. 97lik. 97lik 566 566 27 77. 27 77. Mashina bilasan necha so'mdan berasiz shuni? Kelishib beraman ustunda. Konkret bahosini ayt. Hozir qo'y boqib turibdi klientlar ko'p obunachilar. 30 ham beraman olib borib. 30 ming so'mdan dastlabki xizmati ichida obunachilar. Mashina bilan g'ana lekin shuni bilinglar. Alaman desangizda zo'ridan zo'rini imkon olsa sizlarga tavsiya etmayman. Savdoni bas. Optum joyindan sizlarga press topdim, dahshat degan buni press. Go'm-go'k. VIP joyindan. Ko'rdingizmi? 0.70 da kelib turibdi yana. Dastlabki aytib berasizlar ko'p olsa. Necha so'mdan aytib beramiz buni? 35 ming so'm. 35 ming so'm. Mashina bilan g'ana Dastlabki kelishamiz. Ustunda kelishaman deydi obunachilar. Meyda. Haqiqiy kurg'ani alaman desangiz obunachilar. Ya'ni izg'or emas. Kurg'an. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib kelishib o'zingiz oldi berdi to'rasizlar. Zo'r nazaq misol optum joyindan ish o'jalasizlar. Ayt nomerini Temur. 94lik 94lik 111 111 94 44. 94 44. Zo'ridan zo'rini imkon olsa masala tavsiya etaman. Assalomu alaykum. Baba yana geldim. Mana hamma so'rab yotadingizlar bu odamni. Kunjarani necha berdingiz deysiz Ommash? 6,5 ming so'm ko'rdingizmi? 6200 bo'ptimi? Buni chet beramiz. 5,5. Kapagini chet beramiz bu. Kapagini ajab zo'r inon vaja qara. Kapak bu bu чистый. Necha so'm bu? 2000 so'm bo'ldi. 2000 so'm. Bob dastavkaga bor ko'proq asa. Obunachilar tonnaga asangiz любой ver dastavka bu. Misol uchun tonnasi 19 atib beradilar. 1900 atib beradilar obunachilar. Nafaqat bu yemdan bir tonna. Yo'q, bundan 500 kilo, bundan 500 kilo desangizlar ham olib borib beriladi. Kapagini chet beramiz. Kepekler 95, 96. 90 ming so'm kepak. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashib, kelishib, halol mulol odamni olasizlar obunachilar. Ayting nomerni. 97, 97lik 518, 518 15, 15. 15 15. Zorlanacakmısınlar? Brata telefon urasılar. Jara qarasanglar, dahshat kunjaralar bor ekan. Bu nere kunjarasi bu? Shimboy balki nafis. Ya bu Chimboy ekan. Bu nafis. Chimboy necha so'm, nafis necha so'm? 6,5. Chimboy 6,5. Bu 7200. Shurot 6000 oxirgi bahosi 6000. 6000 so'm oxirgi bor. Makkani necha beramiz? 5000 so'm. Bug'doy ne? 3700. Kapakni necha beramiz? 95. 95. Ibrasiz kimdan? 95. Obunachilar, bu aytilishi. Ko'proq alaman desangizda kelishtirib beriladi. Любой vaj. Nechalik ko'p olsangizlar shunchalik arzonlashadi. Любой narsa. Telefon nomerlarini qo'yaman, telefonlashib, kelishib oldi berdi to'g'risida. Tonnaga dastavka bor axir. Bag'at territoriyasi. Bag'at territoriyasida tonnaga dastavka bor. Nomerlarni qo'yib o'taman, telefonlasharsiz. Ayting nomeri. 99 356 356 16 95. 1695 so'dangiz. Beda press, beda press deysizlar, beda press dolib yotibdi-ku bizlar bag'at tomoq. Yo'q, yo'q deysizlar. Necha so'm bu? 30 ming so'm. 30 ming so'm. Xorazm bo'ylab Xorazm bo'ylab dastavkasi ichida obunachi. Necha press eding dastavka bor hozir? 20 press edim. 20 dan oriyanda dastavka bor. Alaman desangizda telefon nomerini qo'yaman, kelishib olaverasizlar. Ko'p alaman deganlar undan ham qaytib berasan. Mashina bilan ana. Nomerini qo'yib o'taman, telefonlashib kelishib o'zingiz oldi berdi to'g'risini ayt nomeri. 99 99 969 969 28 28 93 savdoni bersin. Ko'rsangizlar, bizlar xalq harishadi. Bu zavuz qo'yma bu yo o'zingiz Karasta çıkan qarasda chiqartirdingizlar. Karasta çıkan un alınmagan. Uni alınmagan obunachilar. Bu yarma bu. Necha so'm bu? 4 milyon. 4000 so'm. Чисто bug'doy desa ham bo'ladi buni obunachilar. Buni ichidan uni puni hech joyga olinmaydi. Shunday bo'lib chiqariladi mol uchun bu. Buni ko'p berish tavsiya etilmaydi. Me'yorinda berasiz. Sababi bu quvvatli. Alaman desangizda pulini so'raymiz. Telefon nomerlarini qo'yamiz. Dastlab ketib berasiz ko'proq asalar. Ayting nomeri. 99, 99 133, 133 86, 62. 86 62. Obunachilar bu un bu lekin. Shunga qarab ish tuting, uni 4000 so'm deb bilmang. Un bu chistiyna, ko'rdingizlarmi? Chisti un bu. Zo'rnajak bo'lsalar, inasalar zo'r. Sodamiz bo'lsa. Bratishka aytadi, zo'rnakka ko'pman deydi. Böyle dediler koyun, optim Maradona. Zo'ri kerak masalara sechkasini turishini ko'rdingizlarmi? Necha so'm bu? 2200 lazer. 2200 lazerka obunachilar. 30'dan beradi. Dastlabki xizmati botonni olaman desangizlar. Nomerini qo'yaman, telefonlashib, kelishib olaverasizlar o'zingiz. Ayt nomeri. 93'lük 93lik 288 50 84. 50 84. Zo'rlanacakmisizlar? Telefon verasizlar. Buni yesi yo'qmi? Baba vam renk. Bom senkimi? Buncha so'm? Bu alangen 2000 so'm bu. Alanganiki 2000 so'm. Yangi nomera telefon sazda Ya. ikkisidan ham bor. Bu VIP güzel joymi? garantili. Savdoni basiga. Dastlabki xizmati bor. Yo'runja press ko'rdingizmi? Yana yo'runja press. Haqiqiy yo'runja press. Kurg'an bor bunachilar. Bu odamlarkida izg'or emas. Haqiqiy vaja yaqin, yana haqiqiy vaja. Necha so'm aytib beramiz buni? Mirg'alqini ko'rdingizmi yana? 37. 37 ming so'm obunachilar. Bu qirg'iz press. Press katta. 1 metr 1.10 aralig'ida chiqadi pressi. Zo'rlanacakmisizlar? Nomerlarni qo'yaman, telefonlashib, kelishib o'zingiz oldi berdi berasizlar. Ayt nomeri. 95 95 215 215 51 51. 51 51. Dastlabki xizmati bor 20 press bor yana. Bor. 20 dan ko'p olganingga dastlabki aytib beradi obunachilar. Instagram'ım var. Sardor Kuryozov degan Instagramim bor, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar biroz shu. Bozor bu obunachilar yana. Bozorda savdo avjinda kelaverasizlar yana. Xalq olib chiqib yotibdi. Bozorda savdo yaxshi, xudoga shukr. Xalq harakatda yana. Qani, gaqarin. Chapaga qarang bu. Qarani chizib aytib beramiz. Men kim arzon bo'lsa shu bilan yaxshi man qoldim. Bilmaysan, men obunachilarim uchun kelishadi. Necha chizib aytib berasiz yana gaplar? Eshitdingizmi 2000 so'm sotasiz turibdi dedi. 1900 aytib beradi. Ko'proq savdo kelishtirib beradi undan. Buni necha aytib beramiz? 2100 gitib beramiz. 2100 navniki? Lazerki 2100 obunachilar. Alaman desangizlar tonnaga bo'lsa dastlabki aytib beradi. Hem obunachilar aytib o'ting, bularda quruq yemdan emas, yemi turi ko'p. Hammasidan qo'shib bir tonna alsang ham dastlabki aytib beradi, to'g'rimi? Rossiyskiy kepakni necha aytib beramiz? Mana 95 aytibman, 90 aytib beraman. 90 beraman dedi. O'zimiz Messini necha aytib beramiz? 90 aytibman, 85 gitib beraman. 85 aytib beraman dedi. O'kiz yemini necha aytib beramiz qo'rimlar? 165 beraman. 165. Buni necha aytib beramiz shuni? 6000. 6000. Kunjaron necha? 7200 so'm. 7000 so'm deydi nafis. Yeri shaxsini ayt. Buni ne qoraqalpoq keldi? Anqanikimi? Anqaniki necha aytib beramiz? 6,5 aytamiz. Bu yandan addenni nomer qo'yamiz, to'g'rimi? Yo hammasini bir nomer qo'yamiz. Bana aytding, Aryan aytding. Ayt bu yana nomeri. 99 99 331 38 38. 38 38. Zo'rlanacakmisizlar? Telefon verasizlar biroz shu yer. Savdoni bas. Ikkinchi ma'no qara. Yana. O'lchab yoqdi. Ha. Qana, untalarni chat beramiz ko'kirchini. Kukuruzmi? Ha. 5200 so'm, sizlar bo'lsangiz 200 so'm yo'qotib beramiz. 5000 so'm obunachilar, ko'rdingizlarmi? Obunachilar, bularda hamma yemdan bor. Necha yem desangizlar topiladi. 28 kilo yem bor. Ha, 28 xil yemim bor dedi, eshitdingizlarmi? Ha, beraga. Xalq olib turibdi yine ko'rib turganlaringiz deydi. Makkani o'zini necha aytib beramiz? Makkani o'zini optima 4700. 4700 so'm. Seshkan necha aytib beramiz? Seskani, ha, bu da yarmi. Seskani ne birinchi bor. Birinchi ekan bu obunachilar. 3300 so'm. 3300 so'm deydi. Havo havo. 65 yazsam bo'ladimi? 3000 so'm. 3000 so'm. Bug'doyni necha aytib beramiz? Bo'ladi 6000. Buğday 7 buğday 4000 so'm. 4000 so'm yidon bug'doy obunachilar. Kapakini necha aytib beramiz buni? Buğday yarmasini mi? Ha. Yarmasini ham 4000 beramiz. 4000. Nomerini qo'yib o'taman, telefonlashib, kelishib o'zingiz oldi berdi turasiz. Obunachilar, tonna asalda luboy yemdan qo'rabasazlar ham dastlabki xizmati bor. Dastlabki bor. Luboy yemdan asazlar ham. Bir tane kalta qo'ysa bo'ldi. 100 Eshitdingizmi? 100 dollarda o'tsa tamom, dastlabki aytib beradi. Farqi yo'q. Nomerini qo'yamiz, telefonlashib, kelishib oldi berdi turasizlar. Ayt nomeri. 88'lik 88lik 456 4 tane 2. 4 tane 2 22 22. Yanlış mıydı lan shunda? Shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Savdoni basin.